Salom, sizlar bilan men Muhammadali va bu Kapitan O'zbek kanali. Xullas kalom, bugun payshanba, ya'ni 4-hafta o'yinchilari keldi. 6ta bizda draft bor. Qachon bir haftadan beri video, ikkinchi haftada xullas kalom video olmaganimga ancha bo'ldi. Hozir 6ta draft, pol ham anchagina kam qoldi. Pol ishlashimiz ham mumkin. 6 draftni ketma-ket bitta bittadan ochishni boshladik. Bitta draft ketdi, Pol B qaranglar. Hay, emblemaga ancha qo'shildi. O'zbekiston. Защита O'zbekiston terma jamoasi va 116 Ashurmatov. Yana 5 ta draftimiz bor. Ketdi. Walkout yo'q. Emblemaga ochko qo'shilgan emas, yaxshi. Yo'q, 114-chi. Хорошо. Lekin yoqmayapti 116 bergan. 114 bergani. National Draft ABC. Yana ikkita draftimiz bor, ochamiz bularni. Yaxshi emblemaga qo'shildi deb o'ylayapman. Ekvador. Reme. Ekvador terma jamoasi va 117. Yaxshi. Va bitta draft. Yana walkout. Meksika. Left back. Meksika terma jamoasi va bu 116 o'yinchi. Polga 8 ta qoldi. Neymar box keldi. Neymar boxni ham ochamiz. Va xo'p, bu yerda hamma narsa zo'r ketdi. Birinchi ketdi. Albatta золотой emas. Bu yoqda bizda 2000 ta olmos. Bir marta imkoniyat bor ekanligini biza бесплатно 2700 ta draft ochishimiz mumkin. Va hozirgi tarkibchimiz mana shunday holatda, obunachilar. Mana Abduqodir Husanov oldi. Emblema shu level 4ga endi keldik. Yaxshi. Anchagina o'yinchilar ham chiqqan. Xullas kalom. Yana draft yig'ib keyinroq videoni yana zapisini qo'yaman. Bitta draft yig'dik. Bismillah deb ochamiz. Va yaxshi o'yinchi bergan. Xullas kalom, obunachilar, ko'rib turganingizdek hozir videoni tugatamiz. Video qisqa bo'ldi. Yaxshi просмотр oladi deb umiddaman. Yeni Moments Gallery yo'nalishiga kiramiz. 1800 degan yangi zelandiyalik o'yinchi. Mana shu o'yinchilarni berib, xullas kalom olib olishga harakat qilamiz. Yana ikkita 117 yetmayapti. Yana statistikalar yaxshi, tezlik, shotting, driblingga ajoyib. Xullas kalom, oyog'i 5 ga turish, shuni nasib bo'lsa yaqin orada olamiz. Va yana bitta yaxshi yangilik ham bor. Tarkibimiz 125 og'ir qilishimiz mumkin. Paul Aga 7 ta draft qoldi. Ya'ni yaqin orada bironta Paul o'yinchi ishlashimiz mumkin. Shu kerak emas. Boyadi marokash futbolchi Kams Yemseni yarim finalning barcha pozitsiyasida o'ynay oladi. Защитник kerak emas, lekin ATP umuman kerak emas, o'yinchilari asosiysi bizga Dominator tushib qolsa ham LV ham LV ham K pozitsiyasi mukammal bo'lgan o'yinchi 120 oyog'i 5ga 5 tezlik, dribling hammasi joyida. Shu tushsa ham yaxshi edi. Rekord holders yo'nalishdan pak ochishdan yo'q. Ko'rib turganingizdek, Garantlar yaqin keldik. Biz mana birinchi Represent your country, raise your flag. Xullas, hammangiz bilan xayrlashib qolamiz. Hammaga xayr, kelgusi videolargacha ko'rishguncha.